Yanga, tezroq keling. Tinchlikmi, yangiz, qayerga boray? Mustafo akam tutaqyapti. Ha, tushundim. Unda sizlar qarshisida turing. G'azabini sizlarga sochsin, alamini olsin. Chunki men borsam bundan battar bo'ladi. Yo'q, yanga. Ha, bo'ldi, yangiz. Men borguncha akangizni hovuridan tushiring. Yangam Mustafo akamni hovuridan tushiringlar dedi. Pul so'ramanglar, ikkovingiz ham bo'g'aman. Ahvol chatoq, egizim. Hamma, hozir men aytadigan gap bundan battar qiladi. Nima demoqchisizlar, aka? Ha, men Nazar bilan turmush qurishga ahd qildim. Nima qilding? Kim bilan? Nazar? Qaysi Nazar bilan? Jamil og'aning qizi Nazar bilan-da, aka. Yana qaysi Nazar bo'lardi? Seni o'ldiraman. Bot qushli buni. Ushladim, aka. Yaramas! To'xtang, aka, urmang, hazillashdim-ku. Men hech zamonda o'sha yalmog'iz Nazarga uylanarmidim? Bunga jur'atim yetarmidi? Hazillashding-a? Ha, hazillashdim. Omonmisiz? Qizil rang senga juda yarashibdi. Rahmat. Bozorga chiquvdim, pulim tugadi. Pul bersangiz tezroq ketardim. Bo'ldi, Osiyo, bo'ldi. Kartamni ol. Ol. Chindanmi? Ha. Bo'pti, yangazlar, ko'rishguncha. Bo'pti. Men unga kartamni berib yubordimmi? Ha, aka, berib yubordingiz. To'y xaridlariga kechikyapman, azizim, yaxshi qoling. Xayr. Oho.